Doda, charchamayapsizmi? Mana shu bizani rahbariyat Ne'matullohni ham bir duo qilib bering haqqiga, shu Allohga do'konni berasiz. Direktori. Rahmat. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh yagona buyuk zotsan. Sendan boshqa iloh yo'q. Yolg'iz Allohimiz o'zingsan. O'zingga hamd sanolar bo'lsin, durud salovatli bo'lsin. Bitmas tugalmas salomlar va shukronalar bo'lsin. Mana shu oy kunlarga yetkazganingga shukur. Mana shu 18 ming olamni yaratgansan. Yer osmonlarni, oy yulduzlarni, kunu tunlarni, tog'u toshlarni, dov daraxtdan tortib inson zotini yaratgan yagona Allohimiz o'zingsan. O'zingga banda qilib, payg'ambarimiz ikki olam sarvari habibing Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga ummat qilib, mo'min musulmon qilib, odam qilib yaratganingga shukur. Alloh, sendan qalbimdan o'tinib o'tinib so'raymiz. Mana shu Nig'matilla, shu do'konni rahbari, xo'jayini Nig'matilla ukamizni umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin, martabalari ulug' bo'lsin. Doim hurmatda, izzatda, e'zozli bo'lib, aziz mukarram bo'lib, Allohning eng sevgan bandalaridan bo'lib, Allohim Makkatul, Ka'balarga, Madinai Munavvaraga chaqirgan. Haj amallarini, umra amallarini ado etib, bizani yoshlardan oshib 90 yuzdaga kirib, hoji buva, hojizodalar bo'lib yursin. Amin. O'sha qarisin. Bolalarni, nevaralarni rohatlarini ko'rsin. Hech qachon hech kimga xorzor, muhtoj bo'lmasin. Mana shu do'konda xizmat qilayotgan ukalarimizni, bolalarimizni hammalarini Alloh ishlariga rivoj, topganlariga barakat bersin. 1 so'mi 100 so'm, 100 so'mi million so'm bo'lib, millionlab Allohu aytinglar haloldan bergin. Yaxshi to'ylarga, yaxshi kunlarga ishlatishsin. Boylarni boy bo'lib yursin. Hech qachon hech kimga xorzor, muhtoj bo'lib qolishmasin. Alloh, sendan qalbdan so'raymiz. Nig'matilla ukamiz ham dardlariga dard bo'lmasdan, sog' salomat bo'lib, uzoq umr kechirib, qo'sha qarib, avvalo chavalini rohatlanib ko'rib yursin. Ko'zlarda mana shunchalik arzon qilib shunaqa va оптовый do'konlar ochishibdi. Xudo xohlasa, bundan ham katta do'konlar ochib, o'shalarga rahbarlar bo'lib yurishlarini, katta xo'jayin, direktor, управляющий lar bo'lib yurishlarini Alloh o'zi nasib qilsin. Robbana otina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar bi rahmatika ya Alloh. Rahmat, doda, Alloh baraka toping, umringizdan baraka Ajalinglar toping. Rahmat.